Assalomu alaykum, aziz musofirlar! Sizlarning qulayliklaringiz uchun Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlaridan O'zbekiston va Tojikiston shaharlariga прямой пересадка siz ishonchli va bexatar avtobus izlayotgan bo'lsangiz, unda +7 965 172 09 09, +7 965 172 08 08 raqamlariga qo'ng'iroq qilib, WhatsApp orqali o'z o'rningizni band qilishingiz mumkin. Hujjatlaringizda har qanday muammosi bo'lsa ham, muammosiz olib ketishga kafolat beramiz. Biz ekran orqasida turib va'da bermaymiz, biz natijani amalda ko'rsatamiz. Safaringiz bexatar bo'lsin. Videoga layk va kanalga obuna bo'lganingiz uchun oldindan rahmat. Safaringiz bexatar bo'lsin.